Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi xabarlari ko'rsatuvi. Bugungi dasturimizda. Insonparvarlik dalolatnomasi qo'llangan mahkum yana qayta jinoyat sodir etdi. Qashqadaryo viloyatida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Surxondaryo viloyatidagi savdo majmuasida sodir bo'lgan chaqnash yuzasidan rasmiy munosabat bildirildi. Toshkent shahrida psixotrop moddalar yuzasidan reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Milliy qonunchiligimizga ko'ra jinoyat ko'chasiga kirib jazo muddatini o'tayotgan shaxslarga nisbatan insonparvarlik dalolatnomasi qo'llanilib kelinmoqda. Ushbu imkoniyatdan noto'g'ri maqsadda foydalanib, ustiga ustak jinoyat sodir etayotgan mahkumlar ham yo'q emas. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Mazkur koloniyadagi mahkumlarning oz bo'lsa-da erkinligini ta'minlab, ularga oilasi va yaqinlari bilan tez-tez muloqotda bo'lish imkonini beradi. Afsuski, ushbu imkoniyatdan noto'g'ri maqsadda foydalanib, ustiga ustak jinoyat sodir etayotgan mahkumlar ham topilmoqda. Toshkent viloyati Chirchiq shahridan bo'lgan, yillar davomida bir necha qonunbuzarliklar sodir etganligi uchun ma'muriy jarima, axloq tuzatish, ozodlikni cheklash kabi jazo choralari tayinlangan mahkum Temur Tillayev so'nggi marotaba 2020 yilning 24 avgust kuni Chirchiq shahar sudi tomonidan Jinoyat kodeksining 228 moddasi bilan 4 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilinadi. Jazo muddatini Jizzax viloyatidagi 31 son manzil koloniyasida o'tayotgan 28 yoshli yigit qilmishidan pushaymon bo'lib to'g'ri xulosa chiqarmasdan moddiy boylik orttirishni ko'zlab Qashqadaryo viloyati elektr tarmoqlari korxonasi boshlig'iga uyali telefoni orqali qo'ng'iroq qilib o'zini prezident administratsiyasining mas'ul xodimi deb tanishtiradi. Ushbu qilgan sodir etgan xatoyimdan, ushbu qilib qo'ygan jinoyatimdan chin yurakdan pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan tezkor tadbir o'tkazilib, mahkum Tillayev daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Departament tomonidan jinoyat ijroya kodeksining 120 moddasiga muvofiq ashaddiy tartib buzar deb topilganligi uchun unga nisbatan jazosining o'talmay qolgan 3 yil 5 oy 24 kunini manzil koloniyasidan umumiy tartibdagi koloniyaga ko'chirish jazosi qo'llanildi. Eng katta azob jigarlarimni har kuni bir dasturxon atrofida ishdan kelganimdan keyin ularni kutib olishlari, mehri, sadoqati, ehtiromi juda ham sog'intiryapti. Lekin hozirgi o'zimga o'zim qilgan, o'zimga o'zim bergan jabrim, o'zimga o'zimni qilgan zulmim sababli mana shu holatga tushib o'tiribman. Qashqadaryo viloyatida sodir bo'lgan ayanchli yo'l transport hodisasi oqibatida aka-uka vafot etdi. Yuzaga kelayotgan xavf aniq bo'lib turganda tavakkalga qo'l urishning ayanchli yakuni. Guvohi bo'lganingiz bu mudhish holat joriy yilning 27-noyabr kuni soat 15:00 lar chamasida xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'lining 1269 kilometri Dehqonobod tumani Bibiqorasoch qishlog'i hududida sodir bo'lgan. Afsuski, haydovchining birgina noto'g'ri qarori yakuniga tuzatib bo'lmas oqibatlarga olib keldi. O'sha kuni yo'l transport hodisasi natijasida Gentra avtomobilining 2 nafar yo'lovchisi voqea joyida vafot etgan bo'lsa, haydovchi va yana bir yo'lovchi tuman shifoxonasiga yotqizilgan. Undan ham ayanchlisi esa aka-ukalarning bevaqt vafot etishi. Ta'kidlangandek, endilikda beriladigan vijdon so'roqlariga javob topish mushkul. Yaqinlarining mungli ko'zlariga boqishga jur'at yetmaydi. Qashqadaryo viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati tomonidan Dehqonobod tumanida o'tkazilgan yig'ilishda ushbu yo'l transport hodisasi sabablari jamoatchilik ishtirokida muhokama qilindi. Haydovchilarning harakatlanish madaniyati, qoidalarga munosabati tanqidiy ruhda tahlil qilindi. Birgina holat misolida yo'l transport hodisalari keltirilayotgan yo'qotishlar tushuntirib o'tildi. Surxondaryo viloyati Denov shahrida joylashgan 2 qavatli Indinim savdo majmuasida chaqnash sodir bo'ldi. Natijada 9 nafar fuqaro tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan rasmiy munosabat bildirildi.
2021 yil 7-dekabr kuni soat 03:57 da Denov shahri Mustaqillik ko'chasida joylashgan 2 qavatli Indinim savdo majmuasi binosida chaqnash sodir bo'lgan. Chaqnash natijasida savdo majmuasi binosi devorlari qulab tushgan. Yong'in qutqaruv bo'linmalari soat 04:12 da voqea joyiga yetib borib, chaqnash natijasida sodir bo'lgan yong'inni soat 04:25 da o'chirishgan. Chaqnash natijasida 9 nafar fuqaro tan jarohati olgan bo'lib, ular shahar shifoxonasiga yotqizilgan. Hodisa joyiga O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri boshchiligidagi hukumat komissiyasi safarbar etilgan. Hukumat komissiyasi tarkibiga Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Milliy gvardiya, Sog'liqni saqlash vazirligi va boshqa idoralar vakillari kiritilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov oldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Bugun 7-dekabr kuni tong 3:55 da Surxondaryo viloyatining Denov tumani Mustaqillik ko'chasida joylashgan Indinim mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli savdo majmuasida chaqnash yuz bergan. Chaqnash holatining taxmin qilinayotgan sababi bu savdo majmuasida gaz asbob uskunalardan foydalanish qoidalarining buzilishi oqibatida to'plangan gaz havo aralashmasining chaqnashi. Xavotirga o'rin yo'q. Bunaqa chaqnash holatini yuz berishi asosan hozirgi vaqtdagi taxminga ko'ra savdo majmuasining ichidagi gaz asbob uskunalaridan foydalanish qoidalarini buzilishi oqibatida demak gaz havo aralashmasining hosil bo'lganligi va uning chaqnashi oqibatida yuz berganligi taxmin qilinmoqda. Oqibatda demak savdo majmuasining atrofidagi bir nechta aholi xonadonlariga va bir nechta ijtimoiy soha obyektlarining binolariga maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalariga ziyon yetgan. Hozirgi vaqtda mazkur holat yuzasidan hukumat komissiyasi tuzilgan. Joyida demak komissiya ish olib bormoqda. Hozirda demak baxtsiz hodisani oqibatlarini bartaraf etish borasida Favqulodda vaziyatlar vazirligi, ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya va tegishli idora va tashkilotlarning xodimlaridan iborat ishchi guruhlar ishlarni amalga oshirilishmoqda. Toshkent shahar Shayxontohur tumanida tungi reyd davomida yo'lovchidan giyohvand modda va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari aniqlandi. Xay ko'chasidan harakatlanib kelayotgan tekshiruvchi transport vositasi to'xtatib tekshirilganda ishi hujjatlarini tekshirdik. Xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan kelayotgani uchun chora ko'rilgan nisbatan. Keyin ichidagi shaxslar tekshirildi, o'shalarning yonidan shu taqiqlangan vositalar aniqlangani uchun hozir domga yetib keldik. Psixotrop modda, tabletka nom. Buni bittasi demak iste'mol qilingan. İstimol qilingan bittasi. O'zlar tomonidan sizda qanday foyda bo'lib qoldi bu narsa shuni to'g'risi aytdi. Mumkin iste'mol qiladi bemalol bizda. Erkin bozorda bormi narsa olib sotib qilish kerakmi? Yo'q, yo'q. Qanaqa ish amalga oshiradi mana bu yoqqa bilan olib kelindi hozirgi vaziyatda? Shu narsa chiqdi. Shu narsa chiqdi. Endi o'zidan tushuntirish xati olamiz. Belgilangan tartibda ekspertiza beramiz. Bu tabletkani ham beramiz. Shunga qarab, ularning xulosasiga qarab matematika qilamiz. Sizni sodir etgan qoida buzarligingizga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. Komandir, endi bilasizmi, qo'ying endi shu komandir qo'yvaring. Bilaman, hurmatli haydovchi, siz O'zbekiston Respublikasi fuqarosiz, shuni unutmang. O'zbekiston Respublikasida barcha fuqarolar bir xil huquq va erkinliklarga ega bo'lib, jinsi, irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi, e'tiqodi, shaxsi va ijtimoiy mavqeidan qat'iy nazar qonun oldida tengdirlar. Imtiyozlar faqat qonun bilan belgilab qo'yiladi hamda ijtimoiy adolat prinsiplariga mos bo'lishi shart. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 18-moddasi. Qonun ustuvor yurtda xalq erkin va xotirjam yashaydi. Qonun ustuvor yurtda
rivojlanish va taraqqiyot bo'ladi. Qonun ustuvor yurtda adolat hukm suradi. Ommaviy axborot vositalari erkindir va qonunga muvofiq ishlaydi. Ular axborot to'g'riligi uchun belgilangan tartibda javobgardirlar. Senzuraga yo'l qo'ymaydi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 67-modda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Unutmang, jinoyat jazosiz qolmaydi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.